Hozir yoshlarimizga aytmoqchiman. Agarda yoshligingizdan yolg'onga qursanglar, bo'ldi, tamom. U ana rivojlanish, tadbirkor bo'laman yoki o'qilaman, boyiman deydigan narsalar sizlarga kiras. O'zingiz do'stingiz, sinfdoshlaringiz, kursdoshlaringiz choyxonada o'tirganda uni bilasiz. Uni qanaqa bilsa bo'ladi? Siz puli bor odamdan pul so'rasangiz, sizga u odam ishonsa, sizning darajangiz o'shancha bo'ladi. To'y sizga 10 ming dollar ishondimi? Demak 10 ming darajali. Sizga 100 ming dollar ishondimi? Demak 100 ming dollar darajali qiymatingiz chiqadi. Buni odamlar har xil o'ylashi mumkin, lekin bir o'ylab ko'ringlar, bu zo'r narsa. To'y kimdir sizga pulini ishonyaptimi? Demak siz o'zi to'g'ri odamsiz. Uni limitini qisqa chiqarib olsangiz bo'ladi. Qanchalik limitga, qanchalik yuqoriga chiqqaningizni.